bunyodkorda eng rekord transfermanda. O'zi nima uchun futbolni tanlagansiz? Rahmatli onam futbolist bo'lishimni orzu qilganlar deb eshitib qolganman tog'alarimdan. Uka o'ylab ko'r. Beshtashga o'tadigan qila olaman deganlar. Vaqtni orqaga qaytara olganingizda nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Birinchi Nasafga bormoqchi bo'lganman. Shu agentlar bilan orqali Rossiyaga ketasan deb menga turib olgan. Lekin o'shanda men qochib ketdim, nima qildim? Men eng katta oylikni qaysi klubda olgansiz? 350 ming pul tushgan bo'lsa ham, o'zimni unaqa o'yinchi deb hisoblamayman. Temur aka bo'lsa kerak hozir. Passajini yutganmiz yoshligimda. Literatura bo'lsa kerak. Deyarli har kun shu orzu bilan uxlaydigan xayolimiz Olimpiada. Chempionat davomida eng zo'r formamga kiraman va o'zimni eng zo'r o'yinlarimni ko'rsataman, bunga ishonaman. Assalomu alaykum chempionat aziz sayti muxlislari. O'zbek talent loyihasi davom etadi. Bu galgi mehmonimiz O'zbekiston U23 terma jamoasi sardori va Olimpik jamoasi futbolchisi Jasur Jaloliddinov bo'ladi. Assalomu alaykum Jasur, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bugungi intervyu asosan so'nggi 2 yillik faoliyatingiz haqida bo'ladi. Dastlab o'zingiz haqingizda, qanaqa futbolga kirib kelganingiz haqida gapirib bering. Olamlar assalomu alaykum. Taklif qilganingizga rahmat. O'zim Navoiy shahridanman. Shu 5 yoshligimda adashmasam, shu uyimizning oldida katta stadion bor. Shu uyimiz stadion atrofida uylar bilan o'ralgan. O'sha yerda chiqib, har kun to'p tepardim. Shunaqa qiziqish bilan boshlangan va o'sha stadionda jamoa treningovka qilardi katta yoshdagilar. O'sha Islom Kenjaboyev o'ynardi shu jamoada. Keyin shu kattalar bilan birga qo'shilib, mashg'ulot qilib, o'ynashni boshlaganman. O'ylashimcha shu menga eng asqotgan narsa, o'zimdan faqat kattalar bilan treningovka qilib borib, shu tezroq rivojlanganman. Shunaqa kirib kelganman futbol. Bilamiz, siz Bunyodkor akademiyasi tarbiyalanuvchisi hisoblanasiz. Sizni Bunyodkorga kim birinchi bo'lib olib ketgan u yerda? Birinchi Nasafga bormoqchi bo'lganman. Shu Nasafga borishmoqchi bo'lgan, shu qo'lim sinib qolgandi. Undan keyin Toshkentga olib kelishgan o'zimni tog'am bilan o'sha birinchi murabbiyim Asror Pirnazarov birgalikda Toshkentga olib kelishgan. Bitta vaqt o'zida ham Bunyodkorga ham Paxtakorga ko'rikka borganman. Endi qaysi o'xshasa deb, lekin ikkalasi ham bitta vaqt ichida olaman deb qolishgan, lekin yoshligidan o'zim Bunyodkor qiziqqanligim sababli Bunyodkor tanlaganman. Ko'proq o'tishimga Dmitriy Kim Makarich degan odam bo'lardi. Hozir Chatoyda ishlaydilar. Shu odam ko'proq harakat qilgan mani Bunyodkor kelishini. Shundan keyin Bunyodkor qo'shilganman. Bu necha yosh paytlaringiz bo'ldi? Bu 8 yosh payt. 2-sinf. 2-sinf tugatib Bunyodkorga kelib, 3-sinf boshlanishim uje Bunyodkorda boshlab 10 yil Bunyodkorda bo'lganman. Bunyodkordagi debyutingizni eslay olasizmi? Ne eslayman. U qaysi jamoaga qarshi o'yin bo'lgan? Qo'qonga qarshi bo'lgan, Mirjalol Qosimov boshchiligida. 10 minutga tushganman, o'sha debyutim bo'lgan. 16 yosh, 80 kunligingizda debyut qilgan ekansiz. Shunaqa. Bilamiz, siz uzoq masofadan juda ko'plab chiroyli gollar urgansiz. Sizningcha shu urgan gollaringizdan eng chiroylisi qaysi biri, qaysi jamoaga urgan golingiz? To'g'ri, ko'p urganman, anaqa. Menimcha eng chiroylisi Tailandga urganman, menimcha Tailandda turnirda chiroyliroq jihatdan u, lekin eng muhimi baribir Yaponiyaga urgan. Muhim jihatdan bu, chunki davlatimizga shuncha xursandchilik olib kelgan, yurtimizga, xalqimizga. Shuning uchun bu muhimroq. Shu Yaponiya bilan o'yinni eslasak, yarim final U23 Osiyo chempionati, shu tepishingizdan oldin gol bo'lishiga ishonganmidingiz? Qanaqadir ikkinchi bo'limga chiqishimizdan oldin bilsanglar, meni o'sha 2002-yilda Bunyodkorda murabbiyim Sergey Andrey Chigatayev bo'lgan yoshligidan. Shu murabbiy bizni tarbiyalagan. O'sha murabbiy hozir Temur aka qo'l ostida yordamchi murabbiy. Terma komandada ham Olimpikda ham. O'sha inson meni qaysi murabbiy unaqa meni yaxshi bilmaydi, chunki yoshligimdan o'rgatganlar menga. Nimagadir ikkinchi taymga chiqishimizdan oldin menga tepur ko'proq tepgan deb ko'rsatma berganlar o'shanda.
Ben keyin o'shandan oldin e'tibor bergan bo'lsangiz, bir ikki marta ham tepganman uzoqdan. Harakat qilib ko'rganman. Menga qanaqadir his-tuyg'u bo'lmagan, chunki ularni darvozaboni kuchli edi. Yaxshi tepsangiz ham seyf qilishiga anavi bor edi. Sezgim bor, seyf qilib qo'yishim bu yaxshi darvozabon. Tepganimdan keyin ko'rganman aylanishini. Lekin darvozabonni bo'yidan tushgandek ko'ringan menga. Boshida ishonmaganman. Keyin shu emotsiyada yugurganman. Lekin uraman degan bo'lmagan chunki ularni darvozabonni ancha hurmat qilardi. Finalni yodga olsak, Saudiya Arabistoniga qarshi final bahsi, to'la stadion va bizga nima yetishmadi shunda? Menimcha tajriba yetishmadi. O'ylaymanki, biz o'zimiz uchun chempion bo'ldik bu turnirda. Jamoamiz uchun chempion bo'ldik deb hisoblaymiz. Xalqimiz uchun ham bizni shuncha hurmat qilishdi. Oxirgacha hech kim ketmadi stadiondan. Bu bizni hurmat qilishgandan o'ylashimcha Saudiya Arabistoni kuchli edi, haqiqatdan kuchli edi. U tarkibi ularni oltin pokoleniyasi ularni haqiqatdan tan olish kerak. Lekin shunaqa bo'lishiga qaramasdan ham bizning potensialimiz yetardi o'sha o'yin. O'ynaganman, baribir o'shanda his qilganman, biz yaqin turgandik yutuqqa. Baribir vaqt olgan qizlar, Ibrohim jarohat olgan Qatar bilan o'yindan keyin baribir shular o'z ta'sirini ko'rsatdi. O'ylaymanki, shu kuchli Saudiyani ham hatto shu optimal holatda bo'lganimizda o'ylashimcha yuta olardi deb o'ylayman. Endi u murabbiy, ularni murabbiyi kuchli murabbiy edi. Ularni adashmasam 3-chi final edi u. Bizni birinchi final, ham biz o'zimizdan 3 yosh kattalar bilan o'ynadik. O'shaning uchun ham o'ylayman bizga ozgina tajriba yetmadi, lekin endi baribir nasiba birinchi o'rinda. Nasib qilmagan ekan bizga. Lekin o'ylashimcha Xudo xolasa bizniki kattaroq nasibi boshqa joyda Xudo xolasa yozilgandir deb umid qilamiz. Olimpiadaga 100% chiqishimizga ishonyapsizmi? 100% ishonaman Xudo xolasa. Yaqinda bo'lib o'tgan Marokashdagi kichik bir turnirni eslasak, Togoga qarshi g'alaba, Kamerun bilan durang va Marokashga yirik hisobdagi mag'lubiyat. Ha, birinchi o'yin Togo bilan o'ynadik, yutdik. Endi bilinib turibdi, afrikaliklarda jismoniy baquvvat, boshqacha futbol, yangicha qanaqadir bizga. Va Marokash bilan Kodivar birinchi o'ynaganda, Kodivar yutgandi ularni 3-2. Endi biz bari Kodivar eng kuchlisi deb o'ylab, ikkinchi o'yinga ham asosiy tarkibimiz bilan tushdik Kodivarga. Har tarafdan biz ularni yutdik o'yindan keyin ham. O'yinni ko'rib chiqqanimizda ancha ustunlik ko'rsatuvdi edi ularga. Yaxshi tayyorgarlik bilan chiqib, ikkinchi taym boshlanishda qizil ham oldi ular. Yaqqol birga bir chiqib ketib turganimizda yiqitib qizil olishdi. O'sha payt ham gol urishimiz mumkin edi. Momentlarimiz ura olmadik. O'ylashimcha yutuqqa haqli edik biz. Uchinchi o'yin aralash tarkib ko'proq o'ynamaganlarni tushirdilar. Shuni ham ozgina sabab bo'ldi. O'ylashimcha agar optimal tarkib bilan chiqqanimizda Marokash ham yuta olardi. Siz Qozog'iston, Rossiya va O'zbekiston chempionatlarida to'p surgansiz. Va ushbu chempionatlarni taqqoslab bera olasizmi? Rossiya asosan jismoniy futbol ko'pincha. Texnikali futbolchilar qiynalishadi yo'qda o'ynashga. O'ynab ketsa bo'ladi, hammani o'ziga bog'liq. Mana masalan o'sha Gruziya o'z Napolida o'ynaydigan ko'zim oldida ko'rganman. Hamon aldab chiqardi. Unda bor edi shunaqa hislar. Juda ham kuchli edi. Lekin asosan baribir jismoniy futbol. Har bitta to'p uchun kurash deydi-ku. Juda qattiq kechadi u yerda. Qozog'iston ham shunga yaqinroq, lekin sal pastroq darajada desa bo'ladi. U yoq bilan solishtirganda juda past. Lekin biznikiga qaraganda o'zbek futbolidan ko'ra qozoq futboli jismoniyroq. Juda ham bizning futboli shu texnikni futbol degan bo'lar. Siz ko'plab murabbiylar bilan birga ishlagansiz. Sizning fikringizcha eng kuchli talabchan murabbiy deb kimlarni ayta olasiz? Timur aka bo'lsa kerak bo'lsa. Talabchanlik bo'yicha baribir hozircha Timur aka, chunki Timur aka yangicha uslub, yangicha yondashuv olib kelganlar, hozir olib kirganlar. Juda ham talabchanlar. Shu jihatlari bilan menimcha hozir ajralib turibdilar va Qurban Berdiyevni ham aytgan bo'lardim. Qurban Berdiyev ko'proq hurmat jihatdan
qattiq hurmat qilganingizdan uni gaplari har bitta gapi sizga xatoyingizni aytgani qattiq tuyulardi odam juda chuqur olardik o'shanga ham juda talabchanday tuyulardi menga o'ylashimcha baribir eng qattiq qo'l hozircha talabchan Timur aka bo'lsa kerak hech murabbiyingiz bilan urushib qolgan paytlar bo'lganmi yo'q unaqa holat bo'lmasa kerak menda o'zimni unaqa o'yinchi deb hisoblamayman har doim murabbiyimga to'liq hurmat ko'rsataman baribir murabbiy hurmat qilish kerak deb o'ylayman bilamiz siz ko'plab klublarda to'p tepdingiz bu mavsumda olimpik sharafini himoya qilasiz nima uchun olimpikni tanladingiz boshqa variantlar ham bormidi misol uchun chetdan bilamiz qozog'istondan olimpikka to'g'ri keldingiz bir ikkita shu takliflar bo'ldi ozgincha qiziqishlar bo'ldi o'zbekiston ichidan chempionlar ligasida o'ynash osiyo chempionlar ligasida o'ynash imkoniyati bo'ldi lekin olimpik variantini tanladim ko'p o'ylab ko'rib o'ylashimcha hozirgi vaqtda bu o'zim uchun eng to'g'ri tanlov chunki tengdoshlarim bilan hozir o'ynash imkoniyati bor bular bilan baribir man ishonaman chempionat davomida eng zo'r formamga kiraman va o'zimni eng zo'r o'yinlarimni ko'rsataman bunga ishonaman yana Timur akani o'zlarini oldida bo'laman shu aytganimdek hozir Timur aka judayam talabchan har kun o'z ustimizda ishlashimizni ko'z oldilarida talab qiladilar bizdan o'shaning uchun ham olimpiada yaqin o'shani o'ylab olimpik tanladim chempionat boshida shu Sug'diyonaga qarshi bahs qizil kartochkani yodga olamiz nima deb o'ylaysiz o'sha vaziyat sizningcha qizilga tortarmidi endi bunisini bilmadim baribir man noto'g'ri ish qildim bu aniq shunaqa qilmasligim kerak edi qizilmi qizilmasmi uni bersa bo'lardi bersa bo'lmasdi uni ko'p gaplashsa bo'lardi lekin man shunga sabab yaratib berdim shu narsani qilishga ham unaqa qilmasligim kerak edi to'g'ri man o'ylayman endi bunaqa holat ishonib aytaman boshqa takrorlanmaydi to'g'ri xulosa qilib kuchli bo'lib qaytaman bundan endi hayotiy savollarga o'tsak maktab davrini qanaqa eslaysiz ustozlaringiz sizdan futbolchi chiqishiga ishonch bildirganmi umuman maktabda qanaqa o'quvchi bo'lgansiz navoiyda shu ikkinchi sinfgacha yaxshi o'qirdim klasskom bo'lganman qiziqishim yaxshi edi o'qishga lekin toshkentga kelgandan keyin to'g'risini aytsam deyarli o'qimaganman почти uchinchi sinflikdan to to'qqizinchi sinfgacha manimcha deyarli o'qimaganman chunki toshkentga kelganimizda bizni bazadan qo'yiladigan maktab rus maktabi edi boshida ruschani bilmasdim man qiyin edi borardim tushunmasdim qaytib kelaverardim qochib kelaverardim замечание berishardi bilmayman chiqisha olmaganman faqat xayolim futbolga berib ko'p ustozlar gapirishardi har xil ustozlarni ham har xil tabiatchan xarakterli bo'ladi siz tushunadigan уже bormaganimdan keyin gapirishardi qanaqa futbolingiz bo'lmasang nima bo'ladi har xil fikrlar berishardi maktab ko'p o'zgartirganman haydab yuborishardi undan chiqib boshqasiga topshirardim bir yil bormasdim yana haydar boshqasiga juda ko'p almashtirganman har xil fikr bildirishardi ustozlar lekin baribir xudoga shukur futbolist bo'ldim inson ko'zlangan maqsadiga erishganda ya'ni yangi maqsadlar paydo bo'ladi sizning hayotingizda hozir eng buyuk maqsad nima olimpiada hozircha bor xayolimiz deyarli har kun shu orzu bilan uxlaydigan xayolimiz olimpiada chunki chiqilmagan olimpiadaga judayam qattiq xohlaymiz birinchi bo'lib tarixga kirishdi tarix yaratishdi chunki imkoniyatimiz bor o'zimizga ishonamiz imkoniyatimiz bo'lmaganda ham mayli edi potensialimiz borligini his qilamiz faqat o'z ustimizda ishlab bunga intilsak bo'ldi shunchaki orzu qilmayapmiz ishlayapmiz ham o'shaning uchun qanday ishonyapman chiqishimizga yoshlikdan birga katta bo'lgan chin do'stingiz bormi va kim ko'proq futboldan birga bo'ladi birga yoshlikdan o'sganim uchun yaqin do'stlar faqat futbolistlar bo'lib ketgan hozir shu bunyodkordan chiqqanlar birga hozirgacha 2002-dan 5 ta o'ynab ketdik
Hammasi Olimpikdan ko'pincha shu Abdurov Bo'riyev, Farro Muxtorov, Otabek Jo'raqo'ziyev, shular bilan hammamiz birga katta bo'lganmiz. Bunyodkor akademiyasida keyin Rasul Yo'ldosh, Suhrob Izzat, ular bunyodkordan hammamiz aralash yoshda shunaqa katta bo'lganmiz. Sizda deyli yaqinlaringiz, masalan, do'stingiz qalbingizga og'ruli aziyat yetkazsa, kechirib ketish uchun sizda qancha vaqt kerak bo'ladi? Nima deb o'ylaysiz, o'zi kechirimlimisiz? Kechirimli bo'lish kerak, ammo bilmam. Agar qaysidir do'stingizni sizga yaqin, masalan, olsa, bilmam, dilingizni og'ritmasa kerak birinchi o'rinda. Og'ritsa ham qanaqa sizga bog'liq o'ylayman. Men o'ylashimcha, sizga kimdir yaqin olsa, qanaqadir chegaralar bo'ladi. O'sha chegaralardan o'tmasligi kerak deb o'ylayman. Agar shuna xafa qilsa, unchalik yaqin hisoblanmagan bo'lishi mumkin. Hayotingizda biror bir armoningiz bormi? Ja, armon hozir yo'q menimcha. Birinchi o'rinda oila a'zolarim, meni katta qilgan buvilarim, tog'alarim hozir yaxshi qarayman. O'shaning uchun xursandman. Meni shunaqa katta qilganlariga men yaxshi javob qaytara olayman. Birinchi o'rinda unda emas, ular faxrlanishadi. Meni orqamdan yaxshi gap eshitishadi, o'yinlarimni televizordan ko'rishadi. Prezidentdan medal oldim. Shuncha odam ularni tabrikladi. Shuni o'zi katta narsa deb o'ylayman. Shundan masalan faxrlanaman. Endi qolgan narsa shu futbol bilan bog'liq. Hozircha arman mazkur, shu orzu bor. Olimpiadaga chiqish, terma jamoamiz jahon chempionatiga chiqishi bular kak orzuda. Unaqa katta armonlar yo'q menimcha. Insonni hayotda o'zi tarbiya qiladi deyishadi. Sizni hayot qanchalik tarbiya qila olgan? Shu gapga iminna mosman hayotim. Ko'pincha shu hayotdan tarbiya olganman. Chunki aytganimdek, juda yoshligimda uydan uzoqda bo'lganman. Xohlasam, xohlamasam uydagilar uzoq bo'lib qolgan. Shu menda yoshligimda qiyin bo'lgan juda ham. O'shaning orqasidan o'zim ko'rib hayotda orqasidan shunaqa tarbiya olganman. Birinchi oyligingizni eslasa, birinchi oyligingiz qancha bo'lgan va qachon olgansiz? Shu bunyodkorda bo'lsa kerak, 800 ming bo'lsa kerak. 800 ming, 500 ming shunaqa boshlanardi o'sha payt. Sразу olib bularimga jo'natib yuborganman, xursand bo'ldim. U deyarli ko'p emas. Shu ozgina 2-3ta olib, shu meni hayotim tez o'zgarib ketgan. 15 yoshimdan dubl bilan trenirovka qilardim. Lekin yoshim to'g'ri kelmasdi dublga o'ynashga. 16 yosh bo'lgandan keyin ruxsat berishardi. 16 ga to'lganimdan sразу paxtakor dubl bilan o'yin bo'lgan chempionatda o'ynaganman. Bir taym yaxshi o'ynaganman, ko'zga ko'ringanman. Shundan keyin Mirjalol Qosimov sразу chaqirgan asosiy tarkibga. Asosiy tarkib bilan shartnoma imzolaganman bitta o'yindan keyin. Undan keyin uje dublga asosiy tarkib o'yinchisi bo'lib o'ynardim. Keyin oyligim sal ko'tarilgan. Shunaqa bo'lgan, 1 million bo'lgan keyin shu uyga jo'natib, ko'proq xursandchiligim uydagilar bilan bo'lishib shunaqa bo'lgan. Sir bo'lmasa, eng katta oylikni qaysi klubda olgansiz? Eng katta shu Lokomotiv Moskvadan. Vaqtni orqaga qaytara olganingizda nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Birinchi o'rinda nasiba, nasib qilgani, peshonamizga nima yozilgan bo'lsa shuni ko'ramiz. Hech narsadan afsuslanmaslik kerak hayotda. Qaytanga yanada to'g'ri xulosa qilib, oldiga harakat qilish kerak deb o'ylayman. Agar shunaqa ana bo'ladigan bo'lsa, shu Lokomotiv o'rniga Beshiktoshga o'tishim kerak deb o'ylayman. Bu shunaqa qilishim kerak edi. Men o'sha paytda ham bunaqa qilish kerakligini tushunardim, lekin o'ylaymanki, men o'rnimda boshqa yosh futbolist bo'lganda ham shunaqa qilar, chunki menda boshqa variant bo'lmagan. Men shunaqa qilishim kerak bo'lgan, chunki meni o'ynatgan murabbiy turgan oldimda, u agentga shu agentlar bilan orqali Rossiyaga ketasan deb menga turib olgan. Endi men aytganimdek sizga, men murabbiyim juda hurmat qilaman. Men murabbiyga unaqa yuziga yer qo'ya olmaymanda, unaqa oyog'imni qo'yib yuziga unaqa keta olmaymanda. O'zimga unaqa narsani ko'ra olmayman. Lekin nima bo'lishidan qat'iy nazaram, men o'sha payt
shunaqa vaziyat bo'lgan. Ulug'bek Mirzayev menga telefon qilgan. Oxiri kunlarda endi. Uka, o'ylab ko'r. Sen xo'p desang, men situatsiyani o'zgartira olaman deganlar. O'zgartira olaman. 5 tashga o'tadigan qila olaman deganlar. Kerak emas, kerak emas. Uzr qo'l qo'y bo'lganman. Rossiyaga ketishim kerak deb ketganman. Lekin o'zim ham o'sha paytdan bilganman, betga ketsam to'g'ri qaror bo'ladi, chunki oxirgi kunlar Beshiktosh qattiq qiziqqanda summalarni oshirib tashlaganda, u komandaga beriladiganini ham, o'zimga beriladiganini ham juda ham katta qilib tashlashgan. Men baribir murabbiyimga anov qilmay, yuziga oyoq qo'ymaydiganman. Lekin shunaqa qilishim kerak bo'lgan, bilaman o'zim. Qaysi murabbiy edi? Hamma biladi. Vadim Abramov. Lekin shuni aytish xohlardim, baribir Bunyodkordan qanaqa ketdi, unaqa ketdi deyishadi, lekin men hozirgacha Bunyodkordagi eng rekord transfermanda 350 ming pul tushgan bo'lsa ham, eng katta tarz Eldor aka 250 mingga sotilganlar. Undan keyin mendan qimmat kim sotilmadi. Lekin o'shanda ham men qochib ketdim, unaqa qildim. Men ko'proq maqsadim komandaga yordam berib ketish bo'lgan. Juda qiyin ahvolda edi komanda. Men shunaqa bo'lib qoldim. Nima muammo bo'lsa, o'sha pulga hal qilamiz, o'sha pulga jasur sotamiz, hal qilamiz. Shunaqa gap yurardi. Men bir tarafdan faxrlanaman bundan. Shunaqa komandamni chiqib, o'ynab, ko'tarilib, shuncha shunaqa yordam qilib ketdim, yana bu statistikada ham ko'rinadi. Eng qimmat sotilgan o'yinchiman. Bundan men faxrlanaman. Qiyinchilik kunlaringizda kimni ko'proq eslaysiz, kimni sog'inasiz? Oila a'zolar bilan ko'pincha. Men yani o'zim bo'lib qolaverganman bunaqa holatlarda. Ishonib, baribir kun yaxshi bo'lishiga. Baribir biz futbol tanlaganingizda ko'p oilangiz bilan birga bo'ladigan vaqtdan voz kechasiz. Bu avtomatik. Qurbon qilasiz oilangiz bilan o'tkazadigan vaqtingizni. Menda shu juda ham vaqtli boshlangan. Juda ham erta. Men deyarli uydagilarim bilan bo'lmaganman. Shu yoshligimni ozgina eslayman. Undan keyin deyarli bo'lmaganman. Hozirgacha hisoblasa, hayotimni yarmidan ko'pini shu futbol bilan bog'liq o'tkazganman. Hatto futbol hayot o'shaning uchun ham shunaqa. O'zi nima uchun futbolni tanlagansiz? Shu rahmatli onam futbolist bo'lishimni orzu qilganlar deb eshitib qolganman tog'alarimdan. O'shandan keyin futbol o'ynab turardim uyimiz oldida bo'lgani uchun, hobbidagi bo'lardi. Shuni eshitib, eshitganimdan keyin qanaqadir futbolist bo'lish xohishi kuchayib ketavergan. O'ylaymanki, men shunaqa yoshlikdan oilam bilan, bolalarim bilan birga bo'ladigan vaqtimdan voz kechdim. Xudoim menga shunaqa yutuqlarni vaqtli berishni boshladi. Shunaqa qiyinchilik ko'rganim uchun deb o'ylayman. Siz uchun ideal inson kim? O'zi bormi ideal insoningiz? Ideal shu buvimda hozircha. Nima deb o'ylaysiz? Katta pul baxt olib keladimi? Menimcha olib kelmasa kerak. Chunki hayotimda hozirgacha eng qiziq voqealarimni, eng mazza qilganmi, eng emotsiya olgan paytlarim pul bilan bog'lanmasdi. Bu hammasi mana shu bo'lgan Osiyo chempionatida PSJni yutganmiz yoshligimda. Ko'p chempion bo'lardik. Shu bilan bog'liq hammasi. Bu mana shu yaqinda Osiyoda biz his qilgan emotsiyalar yoki mana U20 chempion bo'lgan emotsiyalari, bu emotsiyalarni hech qanaqa pulga ham sotib ola olmaysiz-da baribir. Men qancha pul tiksangiz ham siz bunaqa xursandchilik o'zingizga bera olmaysiz. O'shaning uchun ham unaqa deb o'ylayman. Futboldan bo'sh vaqtingizda nimalar bilan shug'ullanib turasiz? Futboldan bo'sh vaqt PlayStation o'ynaymiz hozir ko'proq. Ko'proq dam olamiz hozir bizda. Deyarli kunimiz futbol bilan bog'liq. Temur aka rasm sanasi ko'proq bizda teoretik zaniyatlar qiladi. O'yinlarimizni ko'ramiz, xatolarimizni ko'rsatadilar. Deyarli menga ham hozir juda ham ko'p vaqt ketadi. 1 soat, 2 soatlab bo'ladi. O'shaning uchun ko'proq dam uxlash kerak. Demak, FIFA 23 o'yinini o'ynab turasiz. Shunaqa. Sizga shu muxlislar oldida PlayStation 5 ta FIFA 23 ga vizit tashiman qabul qilasizmi? Ha, конечно, yutqizasiz. Istoriyaga qo'yishdan natijani. Kelishdik. Endi muxlislardan savollar rukuniga o'tamiz.
sizga muxlislaringiz shu Instagram storiesga qo'yganimda yozishdi. Eng sara savollarni tanlab oldim. Faoliyatingizda uchragan eng qiyin raqib o'zbekistonlik. O'zbekistonlik. Litvlatura Ruzakeriya. Oxirgi paytlarda juda kibrlanib ketyapti. Bunyodkorda o'ynab yurgan paytlar yaxshi edi deyishdi. Shunga shu fikrga qanaqa qaraysiz? Endi chetdan shuna tuyulishi mumkin, chunki hammaga har xil ko'rinadi. Shu qizil olayotganliklarim shuna ham bog'liq, men chetdan shuna ko'rinyapti, lekin men unaqa deb o'ylamayman. Men hozir qandaydir o'zgaradigan anundan o'tganman. Shu futbolistda shunaqa period bo'lib qoladi hayotida. Futbolda hamma narsa bo'ladi-da, hozir menda shunaqa payt bo'lib qoldi, shu qizil bilan bog'liq. Lekin o'ylaymanki, men to'g'ri xulosa qilib, har doim hayotimda qanaqa qiyinchilik payt kelganda, uni to'g'ri xulosa qilib chiqib ketganman. Yaxshi oldiga harakat qilib ketganman. O'ylaymanki, bundan ham chiroyli xulosa qilib chiqib ketaman. Fikrlar o'zgaradi. Futboldagi kumiringiz kim deb yozishibdi? So'zsiz Lionel Messi. Italiyaning Benevento jamoasidan taklif tushganda, yoshingiz to'g'ri kelmaganda, hozir ham top 5 dan qiziqishlar bormi deyshi? Yo, yoshim to'g'ri kelganda, o'sha yoshim to'g'ri kelgandan keyin men ko'rikka borganman. Dekabr oyida boradim, karantinni oldim. Yaxshi ko'rsatganman o'zimni, o'sha omadli bo'lib qolgan treningovkalarda yaxshi ko'rsatib, keyin ular chempionat tugab, bizani ham yoz payti kelganda, birinchi davra tugaganda, yana bu mavzuga qaytish kerak bo'lgan. Ular chempionat tugagandan keyin, transferlar ochilgandan keyin, men shortlistida kiritib qo'yishgandi meni, yana bu mavzuga qaytamiz deb. Lekin birdan karantin boshlanib ketgan, o'shandan keyin shu avjiga chiqib ketgan. Endi boshlanib, hamma narsa o'zgarib ketganda, hamma yoqda o'shani tushunib admin bo'lib qolgan, lekin juda yaqin bo'lganlik o'shanga. Hamma narsadan. Hozir top 5 dan yo'q u, chetdan bor qiziqishlar. Men o'ylayman, O'zbekistondan birdaniga top 5 ga ketish deyarli imkonsiz. Ketsa ham kimdir terma jamoa orqali ketishi mumkin. Mana shu terma jamoada qanaqa Osiyo chempionatidami, katta musobaqalarda yaxshi o'yin ko'rsatib, shu o'yinini hisobiga O'zbekistondagi komandasida O'zbekistondan bo'lsa, bu komandadan transfer qilishi mumkin. Lekin o'ylaymanki, O'zbekiston chempionatida o'ynab top 5 ga transfer deyarli imkonsiz. Qaysidir chetga chiqib, yana o'zini ko'rsatib, keyingi qadam qilib, tramplin qilib ketsa bo'ladi. Sizningcha tarixdagi eng yaxshi futbolchi kim? Endi bilmadim, biz eskilarni uncha ko'rmaganmiz debari. Men ko'rgan hozircha Lionel Messi har taraflama ideal. Orzumdagi o'yinchi. O'zbekiston futboli tarixidagi eng yaxshi futbolchi kim? O'shani yana shu men ko'rganim uchun biz oldimizda bo'layotgan ko'z ostimizda shu Eldor aka deb o'ylayman hozircha. Ronaldo yoki Messi, demak Messini tanlashingiz aniq. Mbappe yoki Holland? Mbappe hozircha. Real yoki Barsa? Barsa. Suhbatni ushbu joyda yakunlasak bo'ladi. Ajoyib suhbat uchun sizga katta rahmat. Olimpiadaga bo'ladigan Osiyo chempionatida sizlarga omad tilaymiz. Olimpiadaga olib chiqishingizni tilab qolamiz. So'nggi so'z o'rnida o'zingizni muxlislaringizga fikringiz bo'lsa. Rahmat kattakon. Samimiy tilaklaringiz uchun taklif qilganingizga ham rahmat. Muxlislarga aytadigan bo'lsam, katta rahmat hammalarga. Birinchi o'rinda muxlislik qilayotganliklari uchun. Ikkinchidan aytish xohlardimki, Xudo xohlasa, shunaqa ozgina vaqt qoldi. Hamma karyeramdagi, shu bizni jamoamizda karyeramizdagi eng qizg'in palla kelmoqda. Bizni qo'llab-quvvatlab turishsa, Xudo xohlasa, o'zbek futbol tarixiga kiramiz. Bu O'zbek talent loyihasining 3-chi soni edi. Xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Bizni kuzatishda davom eting, chempionat a'ziyasi bilan qoling.